O'zbekiston jurnalistlari ijodiy uyushmasi tashabbusi bilan O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan jurnalist, Milliy teleradio kompaniyada ko'p yillardan beri faoliyat olib borayotgan taniqli ijodkor Saodat Urmonovaning Telejurnalist nomli kitobining taqdimoti o'tkazildi. Unda ommaviy axborot vositalari xodimlaridan tashqari kitob muallifining ustozlari, hamkasblari va yaqinlari ham ishtirok etdi. Telejurnalist kitobi 398 sahifadan iborat bo'lib, 4 bo'limdan tashkil topgan. Unda Saodat Urmonovaning jurnalistika sohasidagi ko'p yillik sermashaqqat mehnatlari, kasbiy tajribalari bayon etiladi. Shuningdek, tasvirga olish bilan bog'liq qiziqarli voqealar, ustozlari va ulardan olgan ibratlari ham ushbu kitobdan o'rin olgan. Tadbirda ishtirok etgan jurnalistlar ijodiy uyushmasi raisi Olimjon Usarov mazkur kitob haqida fikrlarini bildirdi. Bu kitobda xalqimiz suygan, xalqimiz bilgan barcha bizning jurnalistlarimiz hayoti, Saodat Urmonova bilan ijodiy jarayonlari va televideniyaning kadr ortidagi hayoti juda qiziqarli lavhalarda aks ettirilganligini ko'rish mumkin. Bu kitob bo'lajak jurnalistlarga ayni kundagi jurnalistika sohasida tahsil olayotgan talabalar uchun bir o'quv qo'llanma, amaliy qo'llanma desak ham mubolag'a bo'lmaydi. Shuningdek, tadbir davomida Saodat Urmonovaga O'zbekiston jurnalistlari ijodiy uyushmasi a'zosi guvohnomasi va ko'krak nishoni topshirildi. Saodat opa, siz bugundan boshlab bizning eng faol a'zomiz. Va mana uyushmaning ko'krak nishonini ham topshiraman. Tadbir davomida kitob muallifining ustozlari, yaqinlari ham so'zga chiqib, o'z fikrlarini bildirishdi. Biz ham Saodatxonni ko'rsatuvini hamma narsani yig'ishtirib qo'yib, o'sha Saodatxonni ko'rsatuvini ko'rardik-da, shunda xonadonda o'tirgan odamlar voy bechoragini, qo'rqmasdan yurishini qaranglar, tog'larga chiqishini qaranglar, mana bu suvlarni bo'yida qo'rqmay o'tirishini qaranglar, suvlarga tushib ketganlar o'shalarni bir hayajon bilan shu kuzatishardi. Bu Saodatxonning asosiy maqsadi o'sha joylarni xalqimizga, bugungi yoshlarimizga yetkazish edi. Saodat Urmonovaning aytishicha, ushbu kitob yozilishida yaqinlari va ustozlarining tavsiyalari sabab bo'lgan. Bu kitobni yozilishiga ko'pchilik sabablari bor, chunki juda ko'p eshitganman hamkasblarimiz, ustozlarimdan. Siz bu yurishlaringiz, bu ko'rsatuvlaringiz efirda yo'q bo'lib ketmasligi uchun o'zingiz harakat qilishingiz va o'zingiz bir kitob qilib yozishingiz kerak degan bir takliflarni eshitganman. Shu o'rinda aytib o'tishim kerak, ichida xatolarim, efirga berilmagan ko'rsatuvlarim, mashaqqatlarim hammasini boricha ochib berishga harakat qilganman. Telejurnalist bo'lish shunchaki grim qilib 4ta 5ta chiroyli ko'ylaklarni namoyish etishgina emas, juda katta mehnat qilish kerak bo'lsa, o'sha g'orlarga kirish kerak bo'lsa, tog'larga chiqish kerak bo'lsa, o'sha gapirmaydigan odamlarni ko'yiniga kechgacha yo'l topib o'sha ko'yinidigini olish kerakligini ochib berishga harakat qildim. Ma'lumot uchun Saodat Urmonova odamlardan biri, qishloqdan maktublar, ko'ngil obodligi, xonadon fayzi va mo'jizalar makoni ko'rsatuvlari muallifi hisoblanadi. Jurnalist Shuhrat medali sohibi, oltin qalam va eng ulug', eng aziz, yilning eng yaxshi jurnalisti tanlovlari g'olibi hamdir.